Hazreti Ali'nin nabirası Ali ibn Husayn odamlar tanıp qolmasligi uchun tunda qiyofasini o'zgartirib, kambag'al amakivachchasining uyiga kelib, sadaqa qilib ketardi. Kambag'al amakivachchasi esa bundan bexabar har doim Ali ibn Husayn menga siylay rahim qilmaydi, menga yordam bermaydi. Alloh uni yaxshilik bilan mukofotlamasin, deb uni qarg'ardi. Ali buni eshitardi, ammo sabr qilib bildirmay, sadaqa qilishda davom etardi va sadaqa qilayotgan kishi o'zi ekanini unga bildirmasdi. Oradan yillar o'tib, Ali ibn Husayn vafot etdi. Amakivachchasining uyiga uzoq yillar davomida kelib turgan sadaqa to'xtab qoldi. Shunda amakivachchasi unga necha yillardan buyon sadaqa qilib yordam berayotgan odam kimligini bildi. Shundan so'ng amakivachcha Ali ibn Husaynning qabriga borib, uzoq yig'ladi. Ha do'stlar, ba'zida yaqinlarimiz bizga qilgan yaxshiliklarni bildirmaydilar, yoki biz o'zimiz yaqinlarimiz qilgan yaxshiliklarga e'tibor bermaymiz. Yaxshiliklar ichida eng yaxshisi qarindoshga qilingan yaxshilikdir. Yomonliklar ichida eng yomoni qarindoshga qilingan yomonlikdir. Oramizda shunday insonlar borki, begonalar oldida o'zini olijanob qilib ko'rsatishga harakat qilishadi. Yaqinlari bilan esa umuman ishlari yo'q. Yaxshilikni oiladan, qarindosh urug'dan boshlashni unutmang.